Tovushlar bu o'ziga xos sehr. Ba'zi jonzotlar xuddi ko'zi ojizlar singari tovush yordamida ko'ra oladi. Musiqiy asarga yanada ko'rk baxsh etish uchun tovushlarni silliqlash, ishlov berish mumkin. Tovush hatto taom ta'mini o'zgartirishga qodir. Tovushdan saraton dardidan xalos bo'lishda, qolaversa yaqinda Alsgeymer kasalligini davolash imkoni ham tug'ilishi mumkin. Tovush qattiq moddalarni ko'tarishi mumkin. Tovush sirlari ilk bor jiddiy e'tibor markaziga aylanmoqda. Bu shakllarga bir qarang. Tovush sehri va ilm-fan mo'jizalari. Tovush nima ekanligini izohlash uchun misol tariqasida ko'pincha suv markazidan tarqaladigan siqilgan to'lqinlarning tebranma harakat doiralari keltiriladi. Tovush to'lqinining jadvalini tuzish, tovush darajasini o'lchash mumkin. Shuningdek, tovush balandligi ham qayd etiladi. Lekin tovush xususiyatlarini ta'riflash uchun haqiqatda bularning bari yetarli emas. Tovush ajablanarli tarzda materiyaga ta'sir ko'rsatadi va bu biz o'ylaganimizdan ham ko'ra qiyinroq. Kimatika ko'zga ko'rinadigan tovushni o'rganuvchi fan. Oddiy metal plastinkani olib unga qum sepamiz. Bu bir uyum qum. Jon Stewart Reed, muhandis akustik. Hech qanday naqsh tuzilishiga ega emas. Endi skripka kamonchasini olib plastinkani chalamiz. Ko'ryapsizmi? Yuzida yulduz shakli paydo bo'ldi. Hosil bo'lgan naqsh bu tovush. Biz uni ko'rib turibmiz. Bu o'ziga xos bir sehr. Endi esa elektropianinani chalganimda plastinka qanday titrashini ko'ramiz. Hayratomuz. Jon Stewart Reed asli angliyalik. Yangi musiqiy asbob, simaskopning ixtirochisi. U tovushlarni suvda 3 o'lchamli geometrik shakllarga aylantiradi. Tovush suv molekulalarini siqadi va o'ziga xos linza singari nur suv osti strukturalari tomonidan itariladi. Markaziy qismida struktura shakllanayotganini ko'rib turibsiz. Hozir barmog'imni tiqsam, uni butunlay buzib tashlayman. Shakllar g'oyib bo'ladi. Agar barmog'imni olsam, bir necha soniyadan so'ng suv tinib, yana naqshlar paydo bo'la boshlaydi. E'tibor bering-a. Bu chindan ham hayratomuz emasmi? Bukri kit qo'shig'ining yozuv tasmasi. Bunda geometrik shakllarning ajoyib go'zalligi va nafisligini ko'rish mumkin. Simaskop yordamida olingan tasvirlar strukturasi ummon hayotining ilk shakllarini eslatib yuboradi. Balki bir kun kelib bu aql bovar qilmas o'xshashlikni anglab yetarmiz, yoki bu fanda yangi evolyutsion biologiya bo'ladi.
Evolyutsiya rivojlanishida eshitish qobiliyati asosiy signalizatsiya tizimiga aylandi. Dastlab biz xavfni eshitamiz, so'ng uning o'zini ko'ramiz. Ko'plab jonivorlar yirtqichlardan qochish uchun eshitish qobiliyatiga tayanadi. James Sims, Brown universiteti professori. Bu o'z navbatida har tomonga yo'naltirilgan qabul qiluvchi va uzatuvchi qurilmaga o'xshaydi. Quloqlarimiz hech qachon eshitishdan to'xtamaydi. Hatto uyquda ham miyamiz tovushlarni qabul qiladi. Odam uxlayotganda aksariyat tovushlarni sezmaydi. Biroq bola yig'isiga be'tibor bo'la olmaysiz. U sizni darhol uyg'otadi. Chunki miya bu tovushni siz uchun muhimligini biladi. Yig'i tovushi hamma himoya tizimlarini yorib o'tadi va siz shu zahotiyoq uyg'onasiz. Ammo ba'zan tovushlar miyani aldaydi. Ular aks sado hosil qilib, so'zlarni tushunarsiz shovqinga aylantiradi. Muhandis akustik Trevor Cox ana shunday tovush muammolarini bartaraf qilish bilan shug'ullanadi. Asli fizikman, doim ilmga intilganman. Shuningdek musiqachi ham. Hozirgi ishim ikkisini ham uyg'unlashtirishga imkon beradi. Cox noodatiy joylarda insonning tovush qabul qilish jarayonini simulyatsiya qiluvchi qurilma yordamida musiqani yozib oladi. Meni me'morchilik musiqani o'zgartirib yanada zeb berishi maftun etadi. Ba'zan gap musiqadagi go'zallikni ta'kidlash ustida boradi. Ba'zida esa odamlar bir-birlarini tushunishlari uchun butun kuchini berishga to'g'ri keladi. Manchester shahar boshqarmasi binosida Cox reverberatsiya muammosini qanday bartaraf etishni tushuntiradi. Bu kabi katta binolarda so'zlar aniq va ravshan jaranglashi uchun sekin gapirish zarur. Bunday joyda nafaqat mening ovozimni, balki uning devorlar shiftdagi aks sadosini ham eshitish lozim. Aks quloqqa bir vaqtda emas, biroz farq bilan yetib keladi. Jarangi kuchayadi. Sababi tovushlar bunday keng joyda yaxshi tarqaladi. Ammo gaplaringizni tushunarsiz qilib qo'yadi. So'zlar bir-birining ustiga tushib, aralashib ketadi. Bu hodisaga yorqin misolni Italiyaning Piza shahridan topish mumkin. Pizada unchalik mashhur bo'lmagan ikkinchi minora bor. Avliyo Ioan minorasi. U yerda qo'shiqchilar ovozdan yuksak mahorat bilan foydalanishlarini namoyish qiladi. Ular kuylayotgan notalar uzoq vaqt yangrab, o'ziga xos ajoyib aks sado singari g'oyib bo'ladi. Har bir nota 9 soniya jaranglaydi. Yaxshi akustika faqat o'yin-kulgu uchun muhim emas. Misol uchun, temir yo'l vokzalidagi e'lonlar shovqin bilan eshitiladi. Yo'lovchilar nafaqat Sharqiy ekspressni o'tkazib yuborishlari mumkin. Favqulodda vaziyatlarda yong'in yoki minalangan binodan odamlarni zudlik bilan ko'chirish lozim bo'ladi. Bu vaqtda har bir so'zni aniq tushunish muhim. Akustik muhandislar bu kabi studiyalarda so'zlar toza eshitilishi ustida ishlaydi. Ular vokzalning kompyuter modelini yaratadi. So'ng esa tovush tizimiga yoki bino akustikasiga o'zgartirish kiritadi. Yo'naltirilgan radio karnaydan ham foydalanish mumkin. Adam Thomas akustik. U binoning har tomonidan yo'lovchilarga qaratiladi. Agar tovushni yutib yuboruvchi materiallar qo'shilsa, bu vaziyatda shiftdagi panellarni nazarda tutyapman. Shunda so'zlar aniq eshitiladi. Diqqat! Milan poyezdi ikkinchi platformaga kirib kelyapti. Jo'nash vaqti soat 9:46 da. Konsert zallari yoki teatr loyihasini tayyorlovchi me'mor laboratoriyada hali bino qurilmasidan tovushlar jarangini tekshirib ko'rishi mumkin.
va eng ilg'or jahon namunalari bilan solishtirish imkoniga ham ega bo'ladi. AQShdagi Boston simfonik konsertlar zaliga yo'l olamiz. His fleece was white as snow, and everywhere that 1890-yillarda Garvardlik fizik Wallace Sabin tuzgan tenglama muhtasham zal benuqson akustikasining siri sanaladi. U bino hajmi va tovushni yutib yuboruvchi material o'rtasida mukammal bog'lanishni o'rganish uchun argan va sekundomerdan foydalanib 1000 martalab o'lchab ko'radi. Bu yerda tebranish vaqti 1,9 soniyani tashkil etadi. Bu dunyodagi eng yaxshi konsert zallaridan biri. Zamonaviy san'at markazlarida mukammal tovush tarqatish dasturini tayyorlashda mutaxassislar Ping Chen va Gary Mak uchun Sabin tenglamasi asos bo'lib xizmat qildi. Dastavval ular tovush devor va bino shiftida aks sado berishi uchun qancha vaqt ketishini o'lchaydi. Musiqa va ovoz uchun eng yuksak ko'rsatkichlar bilan solishtiradi. Tovushli landshaftning kompyuter modelini yaratadi. Ular buni auralizatsiya deb ataydi. Tovush aks sadosi ayvon ostidagi orqa devordan uzoqroq qaytyapti. Hozir shuni ustida ishlayapmiz. Ular qo'llanish sababiga qarab xonadagi tovush eshitilishini o'zgartirishlari mumkin. Bu akustik panellar yechiladi, ular odam gapirganda qo'yiladi, lekin musiqa ijro etilayotganda olib qo'yiladi. Sababi bu holatda yon devorlari sirtidan qaytayotgan aks zarur. Tovush qaytargichlarini biroz tushirish kerak. Ko'chma panellar sanoqli daqiqalarda teatr zalini konsert zaliga aylantiradi. Biz zalda yuksak darajada tovush tarqalishiga erishish uchun harakat qilyapmiz. Insonlar tovushga turlicha e'tibor qaratadi. Ko'p narsa tovush tarqalayotgan manba va kim nima eshitayotganiga bog'liq. Odatda tabiatdagi tovushlar, hatto eng shovqinlisi ham zamonaviy hayot tovushlarichalik g'ashga tegmaydi. Xo'sh, haddan tashqari shovqin nimani anglatadi? Shovqin o'lchagich tovush bosim darajasini o'lchaydi. Oddiy suhbat bu taxminan 60 detsibel. Bu yerda logaritmik shkala. Shuning uchun 70. Bu 2 baravar baland degani. 85 detsibelda eshitish himoya vositasidan foydalanish tavsiya etiladi. 90 detsibeldan oshiq shovqinning uzoq vaqtlik ta'siri butunlay eshitish qobiliyatining yo'qolishiga olib keladi. 125 detsibeldan oshiq tovush og'riq beradi. Baland tovushlar asabiylashish reaksiyasini tug'diradi. Tajanglik, yurak bezovtaligi, uyqusizlik, bosh aylanishi, ijtimoiy nizo. Bularning bari atrofdagi tovushlar haddan tashqari balandligi bilan bog'liq. Manchester universitetidan ruhshunos Ellen Polyakov tovushlarning taom ta'miga ta'sirini o'rganadi. Bu tajriba uchun o'ta sho'r va o'ta shirin mahsulotlarni oldik va o'quvchilardan quloqchinlarni taqib olishni so'radik. Bir vaziyatda odamlar hech narsani eshitmagan, boshqa vaziyatda ovoz sokin. Shovqin darajasi taxminan 45-55 detsibel. Uchinchi holatda esa 75-85 detsibelgacha ko'tarilgan. O'quvchilar ko'zini yumib, ularga nima berayotganimizni bilmagan. Shunchaki qo'l uzatib, uni og'ziga solgan. Shovqin ko'pligiga qarab, yegulikka sho'r yoki shirin deb baho bergan.
Bu tajriba samolyot bortida taomlar bemaza tuyulishi sababini izohlaydi. Ilmiy nazariyaga binoan, qattiq shovqin miyaga boshqa sezgi a'zolari ta'mni his etishiga xalal beradi. Shovqin ovqatni qabul qilishdan chalg'itadi. Shuning uchun ta'm yaxshiga o'xshamaydi. Bu vaziyatda diqqatni jamlay olmaysiz. Shovqin darajasi shaharlarda doim o'zgarib turadi. Ilgari qattiq va jarangdor eshitilib turgan ovozlarni endi ko'cha g'ala-g'ovuri bosib ketyapti. Ovozi chindan yoqimli, to'g'rimi? Yana Vankuverning qoq markazida. Barry Truax Simon Fraser nomli akustik kommunikatsiya universiteti faxriy professori. Truax an'anaviy tovushlar yoki akustik orientirni saqlab qolish, shaharning diqqatga sazovor joylarini saqlab qolish kabi muhim deb hisoblaydi. U tadqiqotchilar guruhi bilan hamkorlikda Avliyo Razali cherkovi qo'ng'iroqlar ovozi qanchalik uzoqqa yetib borishini aniqlashga qaror qildi. U ko'cha shovqinida shahar tarixiy tovushlari yo'qolib borayotganidan xavotirda. Bu sa'y-harakatlar o'tgan asrning 70-yillarida boshlangan. Bu loyiha ulkan da'volar bilan tovush landshaftlarini o'rganish bo'yicha olamshumul loyiha deb nomlangan. Kanadalik kompozitor Raymond Murray Schafer shovqinga qarshi shunchaki kurashish samara bermaydi degan qarorga keladi. Yangicha yondashish yo'llarini topish kerak. Tovush belgilari, tovushga oid diqqatga sazovor joylarni o'rganishdan boshlash lozim. Dastlab qaysi tovushni o'ziga xos deb nomlaymiz deb o'yladik. Nihoyat bir qarorga keldik. Kanadaning eng noyob tovushi milliy madhiyaning birinchi 4 ta notasi ekan. Qariyb 50 yildirki, bu tovush Vankuver tovush landshaftining ajralmas qismi sanaladi. Murray Schaferning loyihasi fanda yangi akustik ekologiya yo'nalishini yaratdi. Bu ilmiy tarix va etnografiyaga o'xshaydi. Siz jamiyatni antropolog kabi o'rganasiz, faqat ko'z yordamida emas, quloqlarga tayangan holda. Ilgari bu qo'ng'iroqlarni shaharning istagan nuqtasidan eshitish mumkin edi. Endi hatto quloq tutsangiz ham, qo'ng'iroqlar ko'rinib turgan bo'lsa ham, bir necha kvartaldan so'ng uning ovozini farqlab bo'lmay qoladi. Mana akustik va mexanik olamning butun farqi. Atigi yarim kvartal. Bir asr ilgari Avliyo Razali cherkovi qo'ng'iroqlari ovozi Vankuver janubidagi Hillcrest maydonigacha eshitilib turgan. U qancha chaqirim naridaligini bilasizmi? 100 yil ilgari Avliyo Razali sabori shahardagi eng baland bino bo'lgan. Bugun u beton o'rmon orasida ko'rinmay qolgan. Bu yerdan qariyb 40 kvartal naridagi Hillcrestgacha eshitilib turgan qo'ng'iroqlarning akustik signaturasi ilgarigi qiymatidan endi faqat 10dan 1 qismini tashkil etishini anglatgan. Lekin bu hammasi emas. Bir asr oldin Vankuver ko'chalarining ohangi mutlaqo boshqacha edi. O'sha davr muhrlangan yagona video tasma tramvayga o'rnatilgan kamerada olingan. Boz ustiga u ovozsiz edi. 1906-yilda shaharda qo'ng'iroqlar hali yangiligida qanday jaranglaganligini filmlarga soundtrack yaratishda foydalaniladigan texnologiya yordamida tasavvur qilish mumkin. Evan Dean ovoz rejissyori. Shunday qilmoqchimanki, odamlar tasvir ichiga kirib ketsin. O'ylab ko'rib, bu sahnani o'zim o'ynashga, atrofga boqib, eshitganlarimizni ko'rishga qaror qildim. Cherkovdan bor yo'g'i 2 kvartal beri. Shuni ham e'tiborga oldingizmi? Albatta. Xo'sh.
Ko'ryapsizmi, qanday eshitilyapti? Ilgari avtomashinalar ko'p bo'lmagan. Bu odamlar yo'lni dadil kesib o'tyapti. Bu o'ta xavflidek ko'rinadi. Odam aniq nima bo'layotganini anglash uchun faqat ko'zga emas, qulog'iga ham tayinishi kerak. Tovushlar tiniq. Transport shovqini bosib ketmagan. Truax hisoblaganidek, shahar doim shovqin suronli bo'lgan. Biroq ilgari shovqin yashashga xalal bermagan. Agar Venetsiyaga yo'lingiz tushsa, sanoat inqilobi yuz berguniga qadar shaharlar qanday eshitilganini tushunasiz. Vaporetta teploxodidan tushishingiz bilan kichik kanallar yoqalab ketarkansiz, ichki yonuv dvigateli ixtiro qilinmasidan oldingi shahar ohangi bilan tanishasiz. Benzin va dizelli motorlarning guvillagan tovushi o'rniga qadam tovushlari va ovozlarni eshitasiz. Lekin bu yerda ham tovush doim odamlar hayoti ustidan hukmron bo'lgan. Insonlar hamma vaqt shahar tovushiga quloq solgan. Neil Atkinson, Chicago universiteti o'qituvchisi. Eng qizig'i, u odamlar bilan turlicha muloqot qilgan. San'atshunos Neil Atkinson tovush ish kunini qanday tashkil etishini o'rganadi. Radio, televideniya paydo bo'lmasidan ancha ilgari, hatto Vankuverdagi Avliyo Rozari cherkovidan ham oldin qo'ng'iroqlar asosiy muloqot vositasi bo'lgan. Odamlarda soat paydo bo'lguniga qadar qo'ng'iroqlar ovozi ular hayotining har lahzasini nazorat qilgan. Ular faqat cherkovda chalingan. Misol uchun, narigi minoradagi katta qo'ng'iroq ishchilar ish joyida bo'lishi kerakligi haqida ishora bergan. Kun davomidagi qo'ng'iroq esa magistratlarga yig'ilish vaqti bo'lganini eslatgan. Advokat va huquqshunoslarni sudga chaqirgan. Qo'ng'iroq ovozi tinganida hamma ish joyida bo'lishi kerak edi. Bu o'ziga xos akustik tashkilot. Bir kecha kunduzlik shahar hayoti sur'atining raqs sahnasi. Uyg'onish davrida boshqa shaharlarda ham hayot xuddi shunday qaynagan. Misol uchun Florensiyada shahar boshqarmasi bosh binosining o'z minorasi bo'lgan. Uning qo'ng'iroqlari bosh cherkov qo'ng'iroqlari jarangi bilan raqobatlashgan. Hukumat qo'ng'iroqlari eng katta va baland tovushli bo'lishi kerak edi. Jarangi shahardagi muhim o'rin tutishini tasdiqlab turishi lozim bo'lgan. Shu tariqa hukumat asrlar davomida nasroniy olamiga tegishli jarangga mahkam turishga harakat qilgan. Biroq nafaqat shahar hukumati va cherkov tovushni nazorat qilishga uringan. 1378-yilda hukumatda ovoz berish huquqiga ega bo'lmagan, mana bu singari dastgohlarda mehnat qilgan muovit-furushlar qo'ng'iroq xonani bosib olib g'alayon ko'taradi. Bir necha daqiqadan so'ng butun Florensiyaning 8 minorasidagi qo'ng'iroqlar chalinib, qo'zg'olon boshlanganidan ogoh etadi. Bu butun Yevropa ishchilarini birlashtirgan birinchi inqilob edi. Qo'ng'iroqlar ustidan nazoratni o'rnatib, 10 mingdan ziyod ishchilar o'z talablarini e'lon qilish uchun hokimiyat binosi qarshisidagi maydonga to'planadi. Ayni shu voqea 2011-yil Misrdagi Tahrir maydonida takrorlanadi. Namoyishchilar shovqin-suron solish bilan to'xtab qolmadi, tarqalib ketmadi. Qo'ng'iroqlar o'sha kuni ularning Twitteri edi. Olomon shunchalar qattiq shovqin solganidan saroyning qalin devorlaridan ham eshitilib turgan. Hukumat ularning talablarini bajarishga majbur bo'ladi. Hukumat a'zolari tashqariga chiqib, saroy kalitini bergach, namoyishchilar uy-uyiga tarqaladi. Xalq nihoyat zafar quchdi. Shovqin bu inson faoliyatining tabiiy qo'shimcha mahsuloti. Shunday ekan, tinchlik va shovqinsiz texnologiyalar shaharda qimmatli tovarga aylandi. Masofadan bizga eshitilmaydi, hidi ham sezilmaydi. Vankuverlik Sheldon Rideout landshaft dizayni bo'yicha kompaniya tuzdi. U benzin dvigatelidan umuman foydalanmaydi. Ikki dvigatelli asbob bilan ishlaganda muammo ham ikkita edi. Shovqin devori va chang to'zon pardasi.
Hozir faqat chang qolgan. Ilgari Rideout'ning kompaniyasi ushbu yumushlarni qo'l mehnatida bajargan. Biroq texnologiya o'zgardi. Bizning litium batareyali elektroasbobimiz bu Tesla'ning gazon o'rish mashinalari orasidagi analogi. Bunday asbob uskunalar ham shovqinsiz ishlamaydi albatta. Ammo ichki yonuv dvigateliga qaraganda ovozi 2 baravar past. Doim shovqin va dvigatel hididan shikoyat eshitganman. Landshaft kompaniyasidan odamlar paydo bo'lsa butun kun besamar ketardi. Albatta shovqinsiz bo'lmaydi, ammo biz imkon qadar pasaytirishga, asabbuzarlikni kamaytirishga harakat qilyapmiz. Bu gaplar barchaga tegishli. Lekin misol uchun shovqin menga xalal bermaydi. Ko'nikib ketganman. Lekin aslini olganda u kuchli ruhiy ta'sir ko'rsatadi. Kommunikatsiyaga ham ta'siri seziladi. Ko'p hollarda hayot sifati tovush landshaftiga bog'liq. Ozuqa topishga faqat tovush yordam beradi desam ishonasizmi? Hayoti butunlay unga bog'liq katta qo'ng'ir ko'rshapalaklar ana shunday vaziyatda. Ko'rshapalaklar nihoyatda chaqqon va ular barcha harakatlarni ko'rmay bajaradi. Brown universiteti professori James Simmons plastik va zanjirdan labirint qurmoqda. Shogirdi fan doktori Kelsey Holm bilan birga odamlar echolokatsiyadan foydalanishiga yordam berishi uchun ko'rshapalaklarning tovushga qarab yo'nalish olish xususiyatini o'rganmoqda. Ko'rshapalaklar hasharotlarni qidirib, shox-shabbalar va yaproqlar orasidan bemalol harakatlanadi. Buning ustiga harakatlanish tezligi soniyasiga bir necha metr. Tajribada ular uchun tabiiy muhitni yaratib, tezlashtiruvchi kamerada suratga oldik. O'simliklarni shiftda osilib turgan qora plastik zanjir bilan almashtirdik. Akustik nuqtai nazardan qaralganda o'simlikka o'xshaydi. Bu jonzotlar chiqargan chiyillagan tovushni inson quloqlari qabul qilmagani bois, James ultra tovushli qabul qiluvchi qurilmadan foydalanmoqda. Bu qurilma ko'rshapalak tarqatayotgan tovushni biz qabul qilishimiz mumkin bo'lgan chastotaga o'zgartiradi. Simmons qanday qilib ko'rshapalaklar tovush signallariga qarab, aql bovar qilmas yuqori tezlikda murakkab matematik hisoblab chiqishini aniqlamoqchi. Bu ko'rshapalaklar tovush chiqarib, turli masofadagi qaytish signallariga asoslanib, miyasida hisoblab chiqadi. Bunday echolokatordan foydalanishdagi ayyorlik shundaki, joy haqida yetarlicha tez, keyingi signal chiqarishdan oldin tasavvurga ega bo'lishdir. Bunday ish uchun hozircha bizning kompyuterlarning tezligi yetmaydi. Tajribada aqlni shoshiradigan ixtiro qilindi. Signallar yordamida ko'rshapalaklar 3D tasvir hosil qiladi. Ko'zlarimiz orqali yorug'likni, tekstura va ko'plab boshqa narsalarni ko'rish imkonini beradi. Hasharotlarning sonar tasviri ko'rshapalaklarga 3-4 qismi bo'yicha axborot beradi. Jonzot hasharot tomonga tovush chiqaradi va uning turli qismini aks ettiruvchi ko'plab signallarni qaytarib oladi. Lekin o'ljani ta'qib etarkan, ko'rshapalak to'g'ri emas, egri-bugri trayektoriya bo'ylab harakatlanadi. Signal yuborib, turli burchakdan tasvirini ilg'ab ov qiladi. Shu tariqa ko'rshapalak hasharotning real 3 o'lchovli tasvirini ko'rishi mumkin. U aslida tovushlar yordamida ko'radi. Bundan ham hayratlanarlisi, ba'zi ko'zi ojiz odamlar bilan ham shu hol yuz beradi. Mendan o'ngda daraxt bor. Shu yerdan burilaman. 13 oy ilgari xavfli o'sma tufayli Daniel Kish butunlay ko'rish qobiliyatini yo'qotadi. Mutlaqo intensiv ravishda shaqillatgan tovush chiqara boshladi. U xuddi ko'rshapalaklar kabi aniq harakatlanish uchun echolokatsiyadan foydalana boshladi. Bu asonning taqillagan ovozi emas. Bu ovozlarni uning o'zi chiqarmoqda. Bu ochiq maydon, lekin biz qandaydir binoga yaqinlashyapmiz. U buni impulsli lokator deb ataydi. Bu uning asosiy navigatsiya asbobi. Mening vaziyatimda bu g'ayri-ixtiyoriy ravishda yuz berdi. Bu bolaligimdan kechirgan dard oqibati. Men aslida hamma yoqni ko'raman. Biz hozir tom ostidamiz. Lekin u bir tekis emas.
teshiklari yo tirqishlari bor. Men ularni noaniq forma sifatida tasvirlayman. Harakatlanuvchi dinamik shakllar, ularning chuqurligi, tashqi ko'rinishi va tusi bor. Ular menga obyektning joylashgan o'rni va qalinligi haqida ma'lumot beradi. Burilish ortida nima borligini eshitish ham mumkin. Narsalarni boshqa obyektlar orqali eshitsa bo'ladi. Bu har yoqda hozir-u nozir bo'lish qobiliyatiga o'xshaydi. Go'dakligimda hech kimdan farq qilmasdim. Oddiy bola edim. Ota-onam ham hamma qatori oddiy bolasan deb ko'p ta'kidlardi. Shunga yarasha munosabatda bo'lishardi. Unga birinchi velosipedini 6 yoshida hadya qilishadi. Doim telbalarga o'xshab taqillatib yurardim. Shu tarzda mikrohududda yurishni o'rgandim. Ustunga urilganimda esa ota-onam bundan fojia yasamadi. Ustunga urilish noxush albatta. Lekin haqiqiy fojia. Senga buni yo'l qo'ymasliklari. Ko'zi ojizlarning velosipedda uchishlari ham bu o'ziga xos bir tryuk. Shunday qilib bu bizga inson miyasi moslashishga qodirligini ko'rsatadi. o'n 15 yil ilgari bu haqda hech kim bilmasdi. Bir necha lahzaga ko'zlaringizni yuming. Bugun sizlar impulsli echolokatsiya nimaligini bilib olasiz. Endi esa buning ustida olimlar ishlamoqda. Instruktorlar o'rganib, boshqalarga ham o'rgatishni istaydi. Albatta, ko'zi ojizlarning o'zi ham o'rganishni istaydi. Har qanday muhit va sharoitda bemalol harakatlana olish qobiliyatisiz erkinlik bo'lishi mumkin emas. Biz undan rasm chizishni iltimos qildik. Aso ko'magida atrofni paypaslash orqali miyaga muhrlangan tasvirni xotiraga tayanib qog'ozga tushirishi kerak. Bu yerdan nuqtali chiziq o'tkazaman. E'tibor qiling, u bu shiyponda birinchi marta bo'lgan. U yerda ustunlarga o'xshash nimadir bor. Bor qobiliyatimni ishga solishimga to'g'ri keladi. Tayyor. Tasvirning aniqligi lol qoldiradi. Bu chindan ham tasvir shakllanishini ko'rsatadi. Tasvir paydo bo'lishi uchun yorug'lik o'rniga tovushdan foydalanilgan. Yaxshi. Tom borasida haq ekanman. Demak, odamlar tovush yordamida ko'ra oladi. Xuddi ko'rshapalaklar singari, lekin bir ustun jihati ularga shovqin ta'sir ko'rsatmaydi. Professor Simonsning fikricha, ko'rshapalaklar o'ta qattiq tovushlar dunyosida yashaydi. Ko'rshapalaklar 120 yoki 130 detsibelgacha baland tovush tarqatadi. Tasavvur qiling, atrofda 50 dan ziyod ko'rshapalaklar uchib yuribdi va bari tovush tarqatadi. Buning ustiga odamlardan farqli o'laroq jonivorlar baland tovushdan eshitish qobiliyatini yo'qotmaydi. Bundan qanday o'zini asrab qolishini aniqlash zarur. Butun umrimiz davomida qattiq tovushlar quloq a'zosiga zarar yetkazadi. Quloq ichining tovush qabul qiladigan qismidagi kichkina qildek hujayralari tovush to'lqinlarini miyaga boradigan elektr signallarga aylantiradi. Hammadan ham baland tovushlar past tovushni kuchaytiruvchi hujayralarga zarar yetkazadi. Odam eshitish qobiliyatini yo'qotadi. Anthony Hartman, Britan Kolumbiya universiteti dotsenti. Agar quloqqa zarar yetgan bo'lsa, ya'ni ichki tovush qabul qiladigan qism hujayralarga shikast yetsa, odam tovush kuchaytirgichidan mahrum bo'ladi. Stereo sistema boshqaruvsiz qoladi. Biroq shovqin tufayli eshitish qobiliyatining yo'qolishi hali muammoning hammasi emas. Yosh o'tishi bilan miya audio signallarni sekinroq qayta ishlaydi. Gapni tushunish qiyinlashib boraveradi.
eshitish tizimi nutqdagi qisqa tanaffus, hatto tovushlarni ham farqlay olmasligi mumkin. Misol uchun ingliz tilidagi say va stay so'zlarini olaylik. Ikki so'z o'rtasidagi kichik farq T harfidagi qisqa tanaffusda. Bu elektroensefalogramma. O'ng tomondagi pauza 16 millisoniya. Bu pauza stay so'zidagi T harfini talaffuz qilganda paydo bo'lgan. Keksayib eshitish qobiliyatini yo'qotish bilan bu pauzalarni farqlash qiyinlashadi. Shuning uchun T harfi va qolgan unlilarni ajratish mushkul. Unlilarni yaxshi eshitasiz. Undoshlarga kelganda muammo tug'iladi. Robert Frisina, Janubiy Florida universiteti professori. Janubiy Florida universitetida olimlar ushbu vaziyatda yordam berishi mumkin bo'lgan yangi preparatni o'rganmoqda. Dastlab sichqonlarda sinab ko'riladi. Aniqlanishicha, dori miya kanallarini kuchaytirib, tovush qabul qilishni yaxshilashga qodir. Bu mayda kaliy kanallari. Kaliy konsentratsiyasi nerv hujayralari qanday ishlashiga bog'liq. Yangi dori mazkur kanallarga tovushli axborotlarga ishlov beruvchi kaliy jo'natadi. Yosh o'tishi bilan kanallar soni ham qisqarib boradi. Preparat qolgan kanallarning faol va samarali ishlashini ta'minlaydi. Biz test o'tkazishga tayyormiz. Hozir sinov o'tkazamiz. Preparat sichqonlarda muvaffaqiyatli sinovdan o'tgach, AQShdagi oziq-ovqat mahsulotlari va dori-darmonlar sifati va sanitar nazorati boshqarmasi insonlarda sinab ko'rishga ruxsat berdi. Biz elektrodlarni yopishtirib chiqyapmiz. Endi u tovushlarni eshita boshlaydi. Biz esa tovushli axborotlarni qayta ishlash markaziy tizimida o'zgarishlarni kuzatishga urinib ko'ramiz. Yangi dorini sinovdan o'tkazishda yordam bergan tadqiqot ishtirokchilarini ko'rikdan o'tkazayotib, olimlar avvalo ayniqsa tashqi shovqinda tovushlar orasidagi tanaffus va so'zlarni anglashda, unsiz harflarni ajratishda qiyinchilikka uchragan insonlarni izlaydi. Har safar baland tovushni eshitganda o'tkazish tugmasini bosing, maylimi? Dori tovush balandligini emas, tiniq eshitilishini oshirishi kerak. Agar dori shovqin-suronda ham nutqni eshita olish va tushuna olish qobiliyatini kuchaytira olsa, maqsadga erishgan bo'lamiz. Kelajakda tabletka karlikni davolashi mumkin. Kelajak tovushlari ham sehrgarlikdek ko'rinadi. Ovoz kuchaytirgichdan chiqayotgan tovush to'lqinlari qattiq obyektni ham ko'tarishi mumkin. Qarama-qarshi yo'nalishlarda tovushlarning fokusini to'g'rilash bilan olimlar tik to'lqinlar deb atalmish to'lqinni yaratdi. Uning yordami bilan predmet havoda muallaq osilib turishi mumkin. 3D grafikasi, mikrogravitatsiya va dorini tekshirish bu ixtironi tatbiq etish sohalari bo'lishi mumkin. Tovush allaqachon tibbiyotni o'zgartirib yuborgan. Bostondagi Brigham ayollar shifoxonasi tadqiqotchilari MRT va ultratovush tekshiruvi apparatlarini birlashtiradi. Ultratovush tekshiruvi tug'ilajak bolani ko'rish imkonini beradi. Bu hech kimga sir emas. Bu xonada esa ultratovushdan xavfli o'simtani yo'q qilishda foydalaniladi. Jarrohlikni o'tkazishga tayyormiz. Bachadon saratonini olib tashlaymiz. Biz ultratovushni to'qimaga maqsadli yo'naltiramiz. Bu xuddi linza yordamida quyosh nurini yo'naltirishga o'xshaydi. Tovushli to'lqinlar to'qima hujayrasida molekulalarni harakatga keltirib, mahalliy tebranish hosil qiladi. Bu harakat qizdirib, o'sha zonadagi hamma hujayralarni o'ldiradi. MRT yuborayotgan ultratovush suyak saratonidagi og'riqlarni bartaraf etishga qodir. Prostata bezi, ko'krak saratoni va boshqa ko'plab kasalliklar bo'yicha klinik tekshiruvlar o'tkaziladi. Ayni kundagi eng qiziq tadqiqot tremor, ya'ni titroq kasalini davolash. Bu kasallik shu tarzda namoyon bo'ladi. Bemor mustaqil yoza olmaydi va ovqatlana olmaydi. Bu texnologiya bo'lsa, agar nurni miyaning kerakli qismiga yo'naltirilsa, kasallikni shu zahotiyoq to'xtatadi. Biz uzatuvchi qurilmani boshga o'rnatamiz. Ultratovush tashqi ta'sirsiz bosh miyaga o'rnashadi. Bu esa qo'llash uchun keng imkoniyatlar yaratadi. Masalan, ayni paytda Avstraliyadagi Brisbanda ultratovushning boshqa turi yordamida Alsgeymer kasalligini davolash usullari haqida bosh qotirishyapti.
Yorgen Goetz va Gerhard Leiningga Alsgeymer kasalligini eslatuvchi amiloid toshmalariga sabab bo'lgan tug'ma gen buzilishiga ega sichqonlarda tekshiruv olib borishdi. Tabiatan qiziquvchan bo'lmish sichqonlar odatda Y shaklidagi labirintning uch tomonini o'rganib chiqadi. Ammo Alsgeymerga chalingan jonivorlar qay tomonni o'rganib bo'lganini yodda saqlashga qodir emas va har safar bir yerga qayta boraveradi. Ultra tovushli impulslar miyadagi himoyalovchi to'siqni asta-sekin yo'qota boshlaydi. Bu bilan qon zarralariga zaharli toshmalardan forig' etishga javobgar bo'lgan hujayralar ishini kuchaytirish imkonini beradi. Biz impulsli ultra tovushdan foydalandik. Yorgen Goetz, Queensland universiteti tadqiqotchisi. Bu to'qima qizib ketishining oldini oldi. Ultra tovush ta'siridan so'ng sichqonlarni yana labirint ichiga qo'yib yubordik. Endi ular atrof muhitni xuddi sog'lom sichqonlar kabi o'rgana boshladi. Muhimi biz xotiraning vazifalarini xuddi xastalikka chalinmagan jonivorlarniki qanday bo'lsa, o'sha holda tiklay oldik. Ishonchim komilki, vaqt o'tgach davolashning ushbu usulini odamlarda ham sinab ko'rish mumkin bo'ladi. Ya'ni biz eshita olmaydigan tovushlar davolaydi. Eshita oladiganlarimiz esa tarix sahifalari yozilishiga ta'sir ko'rsatadi. Biz yaratgan mahsulotlarga o'zaro uyg'unlik baxsh etadi. Bo'shliqda yo'nalish topishga yordam beradi va boshqa yangi sirlar kalitiga aylana oladigan g'aroyib shakllar yaratadi. Mana shu haqiqiy tovush sehridir.